Біз хикоялардың өзгертішіміз керек. Біз ортық айол кіші зоравонлікке ұшырашыю, кейін бұл зоравон қахрамонны сейіліп қолген хақыдайы қысаларын көрсеті олмеймыз. Зоравон кіші қахрамон бұл олмейді. Салам, мен Махира Хон. Pokistonlik aktrisaman. Shuningdek vatanim uchun BMT qo'chqinlar agentligining ezgu niyat elchisiman. Mohiraxon terini oqartiradigan kosmetik mahsulotlarni reklama qilishdan bosh tortadi. Menga hali aktrisalik faoliyatim boshlanmasdan avval ham ko'plab shirkatlar terini oqartiradigan yoki dog'larni ketkizadigan kremlarni reklamasi uchun murojaat qilishardi. Men buni tushunmasdim va hech qachon tushunmasam kerak. Men qorachadan kelgan qizlar ham go'zal bo'ladi degan g'oyani dastaklayman. Nima, qorachadan kelganlar xunukmi? Oq tanlilarga nisbatan. Bunda hech bir mantiq yo'q men uchun. U Lux Style Awards'da eng yaxshi aktrisa deb topildi. Mohiraxonga bu mukofot Pokistonning Hamsafar televizion dramasidagi roli uchun berildi. This is my first aktyor sifatida bu ilk mukofotim. Aynan shu televizion drama bilan tanildim. Boshqa ko'plab mukofotlar oldim, ammo buning o'rni doim alohida men uchun. Mohiraxon qo'chqinlar hayotini yaxshilash yo'lida Birlashgan Millatlar tashkiloti bilan hamkorlik qiladi. Let me tell you guys about this photograph. Keling, sizga mana bu surat haqida gapirib beraman. Men ezgu niyat elchisi o'laroq ilk bor qo'chqinlar lagerlariga borgan vaqtim. Bu Karachida. Biz qo'chqinlar deganda darrov hukm chiqaramiz. Masalan, afg'on qo'chqinlari. Ularning Pokistondagi o'rniga nisbatan doim bir tomonlama xulosa yasaladi. Qora chaplanadi. Bu kabi munosabatga oddiy hol deb qaraladi. Bundan hamma ogoh bo'lish kerak. Mohiraxon jinsiy zo'ravonlikka qarshi chiqishlar qiladi. Something happens and there's a lot of noise about it. Everybody gets on the streets, everybody Nima deb ro'y beradi va hamma shovqin ko'taradi. Hamma ko'chaga chiqadi, matbuotga gapiradi. Xo'p, keyinchi. Keyin bu voqea tom ma'noda unutiladi. Yana boshqasi ro'y beradi. Keyin yana jinsiy zo'ravonlik haqida xabar, yana bir nom va yana bir shovshuvli hashtag. Muammo shundaki, biz jamoatchilikni, bolalarni o'qitishga, bu haqda ochiq gapirishga tayyor emasmiz. Biz qarashlarni o'zgartirishimiz kerak. Men ham mas'uliyatni bo'ynimga olaman. Chunki mamlakatdagi medianing bir qismiman. Filmlar, televizion dasturlardagi dunyo qarashini o'zgartirish vaqti yetildi. Biz bir ayol erkak tomonidan zo'ravonlikka uchrashi, keyin ayni shu erkak qahramonni ayol sevib qolishini ko'rsatmasligimiz kerak. Zo'ravon kishi qahramon bo'la olmaydi. Tashabbusni o'z qo'limizga olishimiz kerak. Mana bu daftarga esa u o'g'liga maktublar bitib boradi. I've been writing to Aslan since before he was born. Men o'g'lim Azlanga hali u tug'ilmasdan turib maktublar yozardim. Bunda Azlan menga tortiq qilgan hamma narsa akslanadi. Mitti gullar, atir gullar. Ha, men bunaqa masallarda ancha ko'ngilchan insonman.